بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari, sizlar bilan birgalikda Al Arabiyatu Bayna yaday kitobining ikkinchi qismidagi darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Mavzuga kirishdan avval qoidada mavzu bor ekan, min hurufil jar, ya'ni o'zbekchasiga jar qiluvchi harflar. Harf so'z turkumi, to'g'riroq arab tilida harf so'z turkumi. Bilasiz, arab tilida turkum so'z turkumlari 3 ta: ism, fe'l va harf. Biz mana shu 3-chi turkum harflar haqida ko'ramiz, ya'ni jar qiluvchi harflar. Jar nima deilsa, so'zning oxirini kasra qilib beradi. Masalan, kita al kitabu bo'lsa al kitabi qilib beradi. Harf jar harflari. Ular min, fi, ila, ala, an, bi, li so'zlar. Bu so'zlardan keyin kelgan so'zlarning oxiri kasra qilinadi, ya'ni jar qilinadi. Mana bu yerda qoida kelibdi. Tajurru hadhihi al-huruful asma' allati taliha. U o'zidan keyin kelgan harfni, o'zidan keyin kelgan ismni jar qiluvchi harflardir, deya qoida kelgan. Ya'ni endi namunalarga bir qaraylik. Ash'oru bi alamin kasra. Ash'oru bi alamin. Bi harfi jar, ya'ni jar qiluvchi harf. Alam og'riq degani, noaniq holatda bo'lganligi uchun alamin tarzida yozilyapti. Bi o'zidan keyin kelgan so'zni shunday qilib kasra belgisini, kasrani qo'yilishiga majbur qildi. Va bu i'rob jihatdan aytasiz, bi harfi jar, alamin ismi majrur deb. Bi harfi jar bo'ladi, alamin esa ismi majrur, ya'ni kasralangan, ya'ni jar qilingan so'z. Ala min ismi majrur bil kasra deb aytasiz i'roblayotgan vaqtda. Keyingi misol: al alamu fil batni. Fi harfi jar, al batni ismi majrur va fi dan keyin kelganligi uchun batn so'zi kasra olib keldi. Batni e'tibor berdingiz. Zahabtu ila tabibi. Ila harfi jar, at-tabibi ismi majrur. Tanawaltu min al-asal. Tanawaltu min al-asali. Min harfi jar, al-asali ismi majrur. Fil asali shifaa'un lin-nas. Fi harfi jar, al-asali ismi majrur. هناك سوق لبيع العسل. لي حرف جر، بيع اسم مجرور. العسل على الطاولة. على حرف جر، طاولة اسم مجرور بره. سوق العسل بعيد عن البيت. عن اسم مجرور البيت اي. دمك إعراب جهتان min, fi, ila, ala, an, bi, li so'zlarni harf fujar deymiz. Undan keyin kelgan so'z ismi majrur bo'ladi va mana shu jar harflardan keyin kelgan so'zlar hamma vaqt kasra bilan i'roblanadi. Tushundingiz degan umiddaman. Endi mana bu yerda mashqlar ketibdi, qo'yib chiqishimiz kerak. Qaraylik: al madinatu shahar, ba'idatun uzoq. Al bayti uydan, shahar uydan uzoq bo'lishi kerak. Mana bu yerga ba'idatun an so'zini keltiramiz. Al madinatu ba'idatun anil bayti. Shahar uydan uzoqda. Azhabu ila al amali bis sayyarati. Azhabu min boraman ila al amali ishga bis sayyarati mashinada. Men ishga mashinada boraman. Adrusu sitta hisosin
في اليوم أدرس تقريبا 6 ساعات ألت ساعات في اليوم كندا ألت ساعات تقريبا بو ما يتبتعي در ساعتي تعالى خصوص أذهب إلى مكتبة الآن أذهب من مريب من إلى المكتبة كتبخانة حاضر من حاضر كتبخانة مريب من استيقظت من النوم مبكرا من أيقودان إرتا أيغاندم هناك سوق لبيع العسل بويردا عسل ساتاديان بازار بار كينجي مشقتا بس حرف جارلارن ماسن تنلاشم سيرك حرف جارن ماسن قويان حالات بر اوق برامان و اونا ترجمسن aytamiz, alohida to'xtalib o'tirmaymiz. Sababi ikki ani o'rganayotgan insonda ma'lum bir darajada arab tiliga doir fundament bo'lishi kerak. Sha'ara amirun bi alamin shadidatin fil batni, lakinnahu lam yadhhab ila at-tabib. Arafa sadiquhu hazimun annahu yashtaki من بطنه فقال له إن في العسل شفاء وقال إن هناك سوقا لبيع العسل اسمه السوق الكبير وهذا السوق ليس بعيدا عن بيته ذهب عامر إلى السوق واشترى كيلا من العسل ترجمه عامر qornida qattiq og'riqni his qildi lekin tabibga bormadi uning do'sti Hazim bildiki u qornidan shikoyat qilyapti va unga aytdi dar haqiqat asalda shifo bor va dedi Katta bozor ismli asal sotadigan bozor bor. Bu bozor uyingdan uzoq emas. Omir bozorga bordi va 1 kilo asal sotib oldi. Endi predlogli holatiga keladigan bo'lsak, ya'ni harf jarlarining ishlatilishi sha'ro fe'li bilan hamma vaqt bekila. Sha'ro bi ne his qilmoq degani. Qornida og'riqni his qilmoq ma'nosida fi keladi hamma vaqt. Zahabani predlogi ila ga bormoq degani ishtaka fe'li bor shikoyat qilmoq min bilan keladi hamoq dan shikoyat qilmoq bu yerda libay'i asal sotadigan asal sotuvchi ba'idun so'zi bor ba'idun an dan olis degani zahaba ila bilan keladi va ishtaro min dan sotib oldi. Bu yerda fahmul masmu'a kelibdi. Audioni eshitib javoblarni topishimiz kerak ekan. Takallum bor ekan, ya'ni so'zlashish. Bu yerlarni tashlab o'tib ketamiz. Va keyingi yangi matn. Zaynabu va Maryamu sodiqatani. Avvalo ushbu darsni audiosini tinglab olamiz bir izlab ko'raylik balkim bordir adashmasam birinchi vaqt edi hali al-wahdatu al-ula al-dars al-rabi' istama' ila al-hiwar
ثم ضع علامة صحيح أو خطأ. الوحدة الأولى، الدرس الخامس. استمع إلى النص. زينب ومريم صديقتان. الطابل ده دي مكتب حتى ما زينب يشتمس. ومريم صديقتان تتشابهان في أشياء كثيرة، فهما تسكنان في حي واحد وتدرسان في جامعة واحدة، ولكنهما تختلفان في أمر آخر، فزينب نحيفة جدا ومريم سمينة جدا. تريد زينب أن تكون سمينة ولكنها لا تستطيع، وتريد مريم أن تكون نحيفة ولكنها لا تستطيع. زينب تفكر كثيرا في هذه المشكلة، ماذا تفعل؟ وزنها الآن 55 كيلا، كيف تزيد وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. حاولت زينب وحاولت ولكنها لم تنجح. أخذت زينب تتناول كثيرا من الطعام، تأكل اللحم والخبز والبيض والأرز والجبن والعسل والحلوى والمربى، وتشرب الحليب وعصير الفواكه. لم تمارس زينب الرياضة، ورغم ذلك ظلت نحيفة، ماذا تفعل؟ أكلت كثيرا وشربت كثيرا ولكنها ظلت نحيفة. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب، فمريم سمينة جدا وتريد أن تكون نحيفة، وزنها الآن 90 كيلا، كيف ينقص وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. تركت مريم السكريات والنشويات ومارست الرياضة شهرا. لم تستطع مريم، فهي تحب الأكل. أخذت مريم تأكل كثيرا فزاد وزنها ولم ينقص الوزن. Shunday qilib audio o'z nihoyasiga yetdi. Darsni mana shu joyda ham o'z nihoyasiga yetkizsak bo'ladi. Matnning tarjimasini bajarish, yangi so'zlarni yozib yodlash uyga vazifa sifatida beriladi. Kelgusi dars inshaalloh ushbu matnning tarjimasi, yangi so'zlari va yangi grammatik qoidalari bo'lsa, ular haqida birgalikda suhbatlashamiz. Hozir aytsa kam bo'lar edi, lekin bu sizning foydangiz uchun albatta. Sababi inson qilingan tayyor ishni qilgisi kelmaydi, avval qilib olish kerak, keyin birgalikda kechiramiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.